Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugun siz bilan juda muhim, hatto aytish mumkinki, hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan bir mavzu haqida gaplashamiz. Hech biringiz e'tiborsiz qoldirmasligi kerak bo'lgan ma'lumotlar bilan bo'lishmoqchiman. Hozirda millionlab yurtdoshlarimiz uchun dolzarb bo'lib turgan, kechiktirib bo'lmas bir masala bor. 10 mayga qadar olishingiz shart bo'lgan to'rtta muhim ma'lumotnoma haqida. Agar siz bu ma'lumotnomalarni o'z vaqtida olmasangiz, jiddiy moliyaviy muammolarga duch kelishingiz, hattoki davlat tomonidan ko'rsatilayotgan imtiyoz va yordamlardan mahrum bo'lishingiz mumkin. Bu shunchaki ogohlantirish emas, balki aniq va qat'iy talabdir. Shuning uchun hoziroq ushbu videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Chunki bu ma'lumotlar sizning va oilangizning kelajagi uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Keling, zudlik bilan asosiy masalaga o'tamiz. Muammoning mohiyati, vaziyat qanday edi va hozir nima o'zgardi? Qadrli do'stlar, avvallari davlat idoralaridan turli xil ma'lumotnomalarni olish jarayoni ancha murakkab va vaqt talab qiladigan jarayon edi. Misol uchun, bitta ma'lumotnoma uchun bir idoradan ikkinchisiga borib, navbat kutish, bir necha hujjatlarni yigish, hatto ayrim hollarda keraksiz sansalorlikka duch kelish odatiy hol edi. Ba'zi hollarda birgina ma'lumotnomani olish uchun bir necha kun yoki hatto hafta sarflashga to'g'ri kelardi. Sizga o'sha eski holatni eslatishim mumkin. Siz biror bir ijtimoiy nafaqa olish uchun ariza topshirganingizda, unda sizdan oila tarkibi, daromadlar to'g'risida, mulkchilikka oid va qarzdorlik yo'qligi haqidagi ma'lumotnomalarni talab qilishardi. Va siz har bir ma'lumotnoma uchun alohida idoralarga borardingiz. Mahalla fuqarolar yig'iniga, kadastr agentligiga, soliq inspeksiyasiga, bandlikka ko'maklashish markaziga. Har bir idorada o'ziga xos talablar, shakllar va ish tartibi mavjud edi. Bu ayniqsa yoshi ulug' kishilar, nogironligi bor fuqarolar va ish bilan band bo'lganlar uchun juda katta noqulayliklar tug'dirardi. Ammo hozir vaziyat butunlay o'zgardi. So'nggi yillarda mamlakatimizda raqamlashtirish jarayonlari jadal suratlarda olib borilmoqda. Davlat xizmatlarini ko'rsatishda yagona darcha tamoyili joriy etildi. Davlat xizmatlari markazlari tashkil etildi. Barcha ma'lumotlar va bazalarni o'zaro integratsiya qilishga katta e'tibor qaratildi. Endi ko'plab xizmatlarni uyimizdan turib, internet orqali, ya'ni davlat xizmatlari portali mi.gov.uz orqali olish imkoniyati yaratildi. Bu albatta juda katta qulaylik va vaqtni tejashga xizmat qiladi. Lekin aynan shu o'zgarishlarning natijasi o'laroq fuqarolardan ba'zi muhim ma'lumotnomalarni yangilash, ya'ni tizimga kiritilgan ma'lumotlarning aniqligini tasdiqlash talab etilmoqda. Nima uchun? Chunki barcha ma'lumotlar raqamli tizimga to'g'ri va aniq kiritilganligiga ishonch hosil qilish kerak. Bu ma'lumotlar asosida kelajakda fuqarolarga avtomatik tarzda, ya'ni ularning ishtirokisiz turli xizmatlar ko'rsatish, nafaqalar tayinlash, imtiyozlar berish rejalashtirilmoqda. Shuning uchun ham tizimdagi ma'lumotlar dolzarb va haqqoniy bo'lishi shart. Agar sizning ma'lumotlaringiz yangilanmagan bo'lsa, sizning raqamli profilingiz to'liq emas deb hisoblanadi va bu yuqorida aytganimdek jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Aynan shu sababli ham hukumat 10 mayga qadar ushbu to'rtta ma'lumotnomani olishni va elektron tizimga kiritilishini qat'iy talab qilmoqda. Bu shunchaki bir qog'oz emas, balki sizning raqamli ijtimoiy profilingizni to'ldirishdagi asosiy bosqichdir. Asosiy qism 1. Nimalarni bilish kerak? Kimlar uchun muhim va kimlar uchun emas? Endi keling, 10 mayga qadar olishingiz shart bo'lgan aynan o'sha to'rtta ma'lumotnomani birma-bir ko'rib chiqamiz. Har birini batafsil tahlil qilamiz. Kimlar uchun bu ayniqsa dolzarb ekanligini, kimlar esa xotirjam bo'lishi mumkinligini tushuntirib beraman. Birinchi ma'lumotnoma, oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotnoma. Bu ma'lumotnoma sizning oilangizda nechta kishi borligi, ularning yoshi, qarindoshlik darajasi, qaysi manzilda ro'yxatdan o'tganligi va haqiqatda yashayotganligi haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Nima uchun bu ma'lumotnoma muhim? Oila tarkibi ko'plab ijtimoiy nafaqalar, imtiyozlar va subsidiyalar uchun asos bo'ladi. Masalan, kam ta'minlangan oilalar uchun moddiy yordam, bolalar nafaqasi, ipoteka kreditlari bo'yicha subsidiyalar, hatto maktabgacha ta'lim muassasalariga bolani joylashtirishda ham bu ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Yangi tizimda har bir fuqaroning ijtimoiy holatini aniqlash uchun bu ma'lumot eng asosiy hisoblanadi. Kimlar xavotir olishi kerak?
Oxirgi 1 yil ichida oilaviy holatida o'zgarishlar yuz berganlar. Masalan, farzand tug'ilishi, nikohdan o'tish, ajrashish, oila a'zosining vafot etishi, doimiy yashash joyini o'zgartirish, oila tarkibining kengayishi yoki kamayishi kabi holatlar bo'lganlar. Agar sizda shu kabi o'zgarishlar bo'lsa, sizning mahalladagi ma'lumotlaringiz eskirgan bo'lishi ehtimoli juda yuqori. Kimlar uchun unchalik muhim emas? Agar siz yolg'iz yashasangiz, oilaviy holatingizda so'nggi yillarda hech qanday o'zgarish bo'lmagan bo'lsa va hech qanday ijtimoiy yordam yoki imtiyozlardan foydalanmayotgan bo'lsangiz, bu ma'lumotnomani yangilash siz uchun unchalik dolzarb bo'lmasligi mumkin. Ammo shuni unutmangki, har qanday holatda ham kelajakda kutilmagan vaziyatlar yuzaga kelishi mumkinligini inobatga olib, uni olganingiz ma'qul. Misol, tasavvur qiling, Toshkent shahrida yashovchi Aziza opa 3 nafar farzandi bilan yolg'iz onaning nafaqasini oladi. Uning kenja farzandi 2 yil avval tug'ilgan va Aziza opa oila tarkibi haqidagi ma'lumotnomani shundan beri yangilamagan. Endi yangi tizimda uning ma'lumotlari tekshirilganda, oxirgi 2 yil ichidagi o'zgarishlar, masalan, farzandning bog'chaga chiqqani, katta farzandining maktabni bitirishi va hokazo aks etmagan bo'lishi mumkin. Agar Aziza opa onmaygacha ma'lumotnomani yangilamasa, uning nafaqasi vaqtincha to'xtatilishi yoki hattoki bekor qilinishi mumkin. Chunki tizim uning haqiqiy ijtimoiy holatini aniq bilolmaydi. Minimal nafaqa miqdori, aytaylik, 600 ming so'm bo'lsa, Aziza opa bu puldan bir necha oyga mahrum bo'lishi mumkin. Bu esa oilaning moddiy ahvoliga jiddiy ta'sir qiladi. Ikkinchi ma'lumotnoma, mulkchilik huquqini tasdiqlovchi ma'lumotnoma. Bu ma'lumotnoma sizning nomingizda qanday ko'chmas mulklar, uylar, kvartiralar, yer uchastkalari, avtotransport vositalari va boshqalar mavjudligi haqidagi rasmiy ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Nima uchun bu ma'lumotnoma muhim? Mulkchilik holati ham ko'plab davlat xizmatlari, soliq imtiyozlari va subsidiyalar uchun asos bo'ladi. Masalan, yer soligi, mol-mulk soligi hisob-kitoblari, mulkdorlarga beriladigan imtiyozlar, shuningdek, ipoteka kreditlari olishda fuqaroning mulkiy ahvoli asosiy omillardan biridir. Yangi tizimda fuqarolarning soliq yukini adolatli taqsimlash va mulkchilikka oid ma'lumotlarni to'liq raqamlashtirish maqsadida bu ma'lumotnomani yangilash talab etilmoqda. Kimlar xavotir olishi kerak? Oxirgi yillarda ko'chmas mulk sotib olgan, sotgan, hadya qilgan, meros qilib olgan, uy-joy kadastr hujjatlarida o'zgarishlar, masalan, yer uchastkasining chegarasi, uyning maydoni o'zgargan bo'lganlar. Ayniqsa, mulkchilik huquqini rasmiylashtirish jarayoni yakunlanmagan yoki hali to'liq kadastrga kiritilmagan mulklar egalari. Kimlar uchun unchalik muhim emas? Agar sizning nomingizda hech qanday ko'chmas mulk bo'lmasa yoki oxirgi yillarda hech qanday mulk bilan bog'liq bitimlar qilmagan bo'lsangiz, bu ma'lumotnomani yangilash siz uchun shart emas. Ammo shuni yodda tutingki, ba'zi holatlarda sizning nomingizda ro'yxatdan o'tmagan, lekin sizga tegishli bo'lgan mulklar bo'lishi mumkin. Masalan, eski uslubdagi hujjatlar bilan olingan yer uchastkalari. Bu kabi vaziyatlarda ham ehtiyot bo'lish kerak. Misol, Farg'onada yashovchi tadbirkor Dilshod aka o'tgan yili yangi do'kon binosini sotib olgan, ammo uning kadastr hujjatlarini yakuniga yetkazmagan va yer soligini eski ma'lumotlar asosida to'lagan. Agar u onmaygacha mulkchilik huquqini tasdiqlovchi yangi ma'lumotnomani olib, uni tizimga kiritilmasligini ta'minlamasa, Soliq kodeksiga asosan unga nisbatan noto'g'ri soliq to'laganlik uchun jarimalar qo'llanilishi mumkin. Aytaylik, uning yangi do'koniga 5 million so'm yer soligi hisoblangan, lekin u atigi 1 million so'm to'lagan. Qolgan 4 million so'm uchun unga 20 miqdorida jarima qo'llanilishi mumkin. Bu esa 800 ming so'mga tengdir. Bu esa uning biznesiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Uchinchi ma'lumotnoma, daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnoma. Bu ma'lumotnoma sizning so'nggi 12 oy davomidagi rasmiy daromadlaringiz, ish haqi, nafaqa, stipendiya, boshqa daromadlar haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Odatda bu soliq organlari yoki pensiya jamg'armasi tomonidan beriladi. Nima uchun bu ma'lumotnoma muhim? Daromadlar har bir fuqaroning to'lov qobiliyatini, ijtimoiy himoyaga muhtojligini aniqlashda asosiy ko'rsatkichdir. Ijtimoiy nafaqalar, moddiy yordam, subsidiyalar, kredit olish, hatto chet elga chiqish uchun viza olishda ham daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnoma talab etiladi.
Yangi tizimda davlat tomonidan ko'rsatilayotgan barcha turdagi moliyaviy yordamlarni adolatli taqsimlash va noto'g'ri ma'lumotlar asosida yordam olish holatlarining oldini olish maqsadida bu ma'lumotnomani yangilash shart. Kimlar xavotir olishi kerak? Ish joyini o'zgartirganlar, ishsiz qolganlar, pensiyaga chiqqanlar, nafaqa oladigan bo'lganlar, shuningdek, shaxsiy tadbirkorlik faoliyatini boshlagan yoki to'xtatganlar. Agar sizning rasmiy daromadingizda sezilarli o'zgarishlar bo'lgan bo'lsa, bu ma'lumotnomani yangilashingiz shart. Kimlar uchun unchalik muhim emas? Agar siz bir joyda doimiy ishlayotgan bo'lsangiz, daromadingizda katta o'zgarishlar bo'lmagan bo'lsa va hech qanday ijtimoiy yordamga da'vogar bo'lmasangiz, bu ma'lumotnomani yangilash siz uchun shart emas. Chunki ko'pgina hollarda soliq idoralari va pensiya jamg'armasining bazalari avtomatik yangilanib turadi. Ammo agar siz kelajakda biror bir davlat xizmatidan foydalanishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, uni olib qo'yganingiz ma'qul. Misol, samarqandlik o'qituvchi Gulnora opa ertalab maktabda ishlaydi va tushdan keyin xususiy repetitorlik faoliyati bilan shug'ullanadi. U repetitorlik uchun to'lovlarni naqd pulda olgani sababli uning bu daromadlari soliq idoralari bazasida to'liq aks etmasligi mumkin. Gulnora opa ipoteka krediti uchun davlat subsidiyasini olmoqchi, ammo uning rasmiy daromadlari subsidiya olish uchun yetarli emasdek ko'rinadi. Agar u 10 maygacha o'zining barcha daromadlarini rasmiylashtirib, yangi daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnomani olmasa, uning ipoteka subsidiyasi uchun arizasi rad etilishi mumkin. Aytaylik, subsidiyani olish uchun minimal oylik daromad 5 million so'm talab etilsa, Gulnora opaning rasmiy maoshidan 3 million so'm ko'rinadi. Agar u repetitorlik daromadini rasmiylashtirsa, bu ko'rsatkich 6 million so'mga yetadi va u subsidiya olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Agar ma'lumotnomani yangilamasa, bu imkoniyatni qo'ldan boy beradi va bir martalik 30 million so'mlik davlat yordamidan mahrum bo'ladi. 4-ma'lumotnoma, qarzdorlik yo'qligi to'g'risidagi ma'lumotnoma. Bu ma'lumotnoma sizning soliqlar, kommunal to'lovlar, gaz, svet, suv, chiqindi va boshqa majburiy to'lovlar bo'yicha qarzdorligingiz bor-yo'qligini tasdiqlaydi. Odatda bu soliq organlari, majburiy ijro byurosi yoki kommunal xizmatlar ko'rsatuvchi tashkilotlar tomonidan beriladi. Nima uchun bu ma'lumotnoma muhim? Qarzdorlikning yo'qligi fuqaroning javobgarligini, iqtisodiy barqarorligini ko'rsatadi. Ko'pgina davlat xizmatlari, masalan, litsenziyalar olish, chet elga chiqish, davlat mulkini sotib olish yoki ijaraga olishda qarzdorlik bo'lmasligi asosiy shartlardan biridir. Yangi tizimda davlat budjeti va kommunal xizmatlarning barqarorligini ta'minlash, qarzdorlik holatlarini nazorat qilish va fuqarolarning majburiyatlarini bajarishini ta'minlash maqsadida bu ma'lumotnoma talab etiladi. Kimlar xavotir olishi kerak? Oxirgi yillarda soliqlarni, kommunal to'lovlarni o'z vaqtida to'lamaganlar, jarimalari borlar, shuningdek, turli davlat organlari oldida qandaydir moliyaviy majburiyatlari mavjud bo'lganlar. Hatto kichik miqdordagi qarzdorlik ham tizimda aks etadi va ba'zi xizmatlarni olishga to'sqinlik qilishi mumkin. Kimlar uchun unchalik muhim emas? Agar siz doimo barcha to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirib borayotgan bo'lsangiz va hech qanday moliyaviy muammolaringiz bo'lmasa, bu ma'lumotnoma siz uchun unchalik dolzarb bo'lmasligi mumkin. Ko'pgina hollarda qarzdorlik haqidagi ma'lumotlar avtomatik tarzda yangilanib turadi. Lekin shuni yodda tutingki, ba'zida texnik xatolar tufayli ham qarzdorlik borligi aks etib qolishi mumkin. Shuning uchun har bir ehtiyot shart. Misol, Jizzaxlik fuqaro Rustam aka o'z avtomobilini sotmoqchi va notariusda oldi-sotdi shartnomasini rasmiylashtirish uchun borgan. Notarius undan soliq idorasidan qarzdorlik yo'qligi haqidagi ma'lumotnomani so'raydi. Rustam aka barcha soliqlarni to'laganiga ishonch hosil qilgan bo'lsa-da, soliq idorasi bazasida uning nomida o'tgan yildan qolgan 200 ming so'mlik transport soliqi qarzdorligi borligi aniqlandi. Bu kichik qarzdorlik tufayli uning avtomobil oldi-sotdi shartnomasi bir necha kunga kechikdi. Agar Rustam aka 10 maygacha bu ma'lumotnomani olib, o'z qarzdorlik holatini tekshirmaganda, keyinchalik kutilmagan vaziyatlarda ko'proq vaqt va pul yo'qotishiga to'g'ri kelardi. Asosiy qism 2. Qoidalardan istisnolar, qaltis jihatlar va oshkor bo'lmagan nozikliklar. Har bir qoida va talabda bo'lgani kabi, bu masalada ham bir qancha istisnolar, e'tibordan chetda qolishi mumkin bo'lgan qaltis jihatlar va oddiy ko'zga tashlanmaydigan nozikliklar mavjud. Ular haqida bilish sizni ko'pgina muammolardan qutqarishi mumkin.
Birinchidan, yoshi ulug' fuqarolar va nogironligi bor shaxslar uchun. Davlatimiz ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarga doimo alohida e'tibor qaratib keladi. Agar siz yoshi ulug' fuqaro bo'lsangiz, aytaylik 65 yoshdan oshgan yoki nogironligingiz bo'lsa, siz davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilganingizda, ayrim hollarda sizdan barcha ma'lumotnomalarni talab qilmasliklari mumkin. Ba'zi ma'lumotlar tizimda avtomatik ravishda mavjud bo'lishi yoki ular uchun qandaydir yengilliklar joriy qilingan bo'lishi mumkin. Lekin bu mutlaq emas. Siz baribir oldindan tiximga qo'ng'iroq qilib, vaziyatingizni tushuntirib, aynan sizdan qaysi ma'lumotnomalar talab etilishini aniqlashtirib olishingiz shart. Misol uchun, 70 yoshli Gulchehra buvi nafaqa oladi va uning nomida hech qanday mulk yo'q. U oila tarkibi va daromadlar haqidagi ma'lumotnomalarni yangilash kerak. Ammo mulkchilik va qarzdorlik haqidagi ma'lumotnomalar unga shart bo'lmasligi mumkin, chunki pensiya jamg'armasi va soliq organlari bazalarida uning holati to'liq aks etadi. Shunga qaramay, u tuxumga qo'ng'iroq qilib, aniqlik kiritishi zarur. Ikkinchidan, chet elda ishlaydigan yoki yashovchi fuqarolar uchun. Agar siz hozirda O'zbekiston hududidan tashqarida bo'lsangiz va onmaygacha qaytib kelish imkoniyatingiz bo'lmasa, xavotirga tushmang. Bunday holatlar uchun ham yechimlar mavjud. Sizning nomingizdan ishonchnoma asosida yaqin qarindoshingiz, ota-ona, turmush o'rtog'i, farzand ushbu ma'lumotnomalarni olishi mumkin. Ishonchnomani O'zbekistonning chet eldagi elchixonasi yoki konsulligida rasmiylashtirishingiz kerak bo'ladi. Hatto ayrim ma'lumotnomalarni davlat xizmatlari portalida mi.gov.uz onlayn tarzda olish imkoniyati ham mavjud. Buning uchun sizda elektron raqamli imzo eri bo'lishi talab etiladi. Misol, Moskvada ishlayotgan Alisher ukasiga elektron raqamli imzo orqali ishonchnoma berishi mumkin. Ukasi Alisherning nomidan kerakli ma'lumotnomalarni olish uchun tuxumga murojaat qiladi. Bu unga O'zbekistonga qaytmasdan turib muammosini hal qilish imkonini beradi. Shuni esda tutingki, eri olish ham chet eldagi elchixonalar orqali amalga oshiriladi. Uchinchidan, texnik xatolar va bazadagi nomuvofiqliklar. Eng ko'p uchraydigan muammolardan biri bu davlat organlari bazalaridagi ma'lumotlarning bir-biriga mos kelmasligidir. Masalan, sizning kadastr hujjatlaringizda uyning maydoni bir xil ko'rsatilgan bo'lsa, lekin soliq organlari bazasida boshqacha raqam turgan bo'lishi mumkin. Yoki sizning familiyangiz yoki ismingiz yozilishida kichik bir harf xatosi mavjud bo'lishi mumkin. Bu kabi nomuvofiqliklar tizimda sizning shaxsingizni aniqlashda muammolarni keltirib chiqaradi va sizning arizangiz rad etilishiga sabab bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda avvalo xatoni qaysi organda ekanligini aniqlash va o'sha organga yozma ariza bilan murojaat qilib, ma'lumotlarni tuzatish talab etiladi. Misol, Zafar akaga yangi yer soligi hisoblangan, lekin soliq organlari bazasida uning yer uchastkasining maydoni aslidan 100 kvadrat metrga ko'proq ko'rsatilgan. Bu esa unga ortiqcha soliq hisoblanishiga olib kelgan. Zafar aka kadastr agentligidan yangi ma'lumotnoma olib, soliq inspeksiyasiga murojaat qilishi va xatoni tuzatishi shart. Aks holda, u har yili ortiqcha soliq to'lashga majbur bo'ladi. 4-dan, 0 ko'rsatkichli ma'lumotnomalar. Ba'zi hollarda sizda hech qanday mulk bo'lmasa, daromadingiz rasmiy ravishda qayd etilmagan bo'lsa yoki qarzdorligingiz bo'lmasa ham, sizga qarzdorlik yo'qligi yoki daromadlar yo'qligi haqida ma'lumotnoma berilishi mumkin. Bu ham juda muhim hujjat hisoblanadi. Chunki bu hujjat sizning haqiqiy holatingizni tasdiqlaydi. Ko'rsatkichli ma'lumotnomalar ayniqsa ijtimoiy yordamga muhtoj oilalar uchun juda dolzarb bo'ladi. Chunki ular ushbu hujjatlar asosida turli nafaqalar va moddiy yordamga da'vo qilishlari mumkin. Bu mening hech qanday daromadim yo'q yoki mening nomimda mulk yo'q degan og'zaki bayonot emas, balki rasmiy tasdiqdir. 5-dan, ma'lumotnomalarning amal qilish muddati. Ushbu to'rtta ma'lumotnomaning har birining o'ziga xos amal qilish muddati bor. Masalan, oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotnoma odatda 6 oy davomida amal qiladi. Daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnoma 3-6 oy, qarzdorlik yo'qligi haqidagi ma'lumotnoma esa 1 oy atrofida amal qilishi mumkin. Bu ma'lumotnomalarni onmaygacha olish talabi shuning uchun ham muhimki, ular yangi tizimga kiritilayotgan sizning raqamli profilingiz uchun eng dolzarb ma'lumotlarni taqdim etish kerak. Agar siz ularni muddatidan ilgari olgan bo'lsangiz ham, ular eskirgan bo'lishi mumkin.
Misol uchun, siz 3 oy avval qarzdorlik yo'qligi haqidagi ma'lumotnomani olgansiz, lekin o'tgan oyda kommunal to'lovlardan biri kechikkan va sizda kichik qarzdorlik paydo bo'lgan. Yangi tizimda sizning eski ma'lumotnomangiz emas, balki hozirgi holatingiz hisobga olinadi. Shuning uchun 10 mayga yaqinroq muddatda imkon qadar yangi ma'lumotnomalarni olishga harakat qiling. 6-dan, ma'lumotnomalarni elektron shaklda saqlash. Bugungi kunda Davlat xizmatlari markazlari va Mi.gov.uz portali orqali olingan barcha ma'lumotnomalar elektron shaklda eri bilan tasdiqlangan holda beriladi. Ularni qog'ozda chop etish shart emas. Siz ularni kompyuteringizga yoki telefoningizga saqlab olishingiz mumkin. Bu sizning kelajakda ularni takroran olish uchun ortiqcha vaqt sarflashingizni oldini oladi. Lekin ba'zi tashkilotlar hali ham qog'oz shaklidagi nusxani talab qilishi mumkin. Shuning uchun imkon qadar elektron nusxasini saqlab qolib, ehtiyot uchun bir nechta qog'oz nusxasini ham tayyorlab qo'yishni maslahat beraman. 7-dan, xususiy sektordan olinadigan ma'lumotnomalar. Ba'zan sizdan xususiy tashkilotlar, masalan, notariuslar, banklar, sug'urta kompaniyalari ham yuqoridagi ma'lumotnomalarni talab qilishi mumkin. Davlatning 10 maygacha bo'lgan talabi bevosita davlat xizmatlariga tegishli bo'lsa-da, xususiy sektor ham o'z navbatida sizning davlat bazalaridagi ma'lumotlaringizning dolzarbligini tekshirishni so'rashi mumkin. Agar sizda yangilangan ma'lumotnomalar bo'lsa, bu jarayon ancha tezlashadi va sizning bankdan kredit olish yoki sug'urta rasmiylashtirish kabi ishlaringizda qulaylik tug'diradi. Bu nozikliklarni bilish sizga nafaqat 10 maygacha bo'lgan vazifani bajarishda, balki kelajakda ham davlat xizmatlaridan samarali foydalanishda juda katta yordam beradi. Amaliy maslahatlar, nima qilish kerakligi haqida aniq ko'rsatmalar. Aziz tomoshabinlar, endi eng muhim qismga keldik, aniq amaliy harakatlar rejasi. Siz nima qilishingiz kerak, qayerga borishingiz lozim, qanday hujjatlarni tayyorlash kerak va nimalarga e'tibor berish shart. Hammasini bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Birinchi qadam, vaziyatingizni aniqlang. Yuqorida aytib o'tilgan har bir ma'lumotnoma bo'yicha o'zingizning shaxsiy holatingizni tahlil qiling. Oila tarkibi, oxirgi 1 yil ichida oilangizda o'zgarishlar bo'lganmi? Yangi tug'ilgan farzand, nikoh, ajrashish, oila a'zosining vafoti. Mulkchilik, oxirgi yillarda uy, mashina, yer oldi-sotdi qilganmisiz, meros olganmisiz? Kadastr hujjatlarida o'zgarishlar bo'lganmi? Daromadlar, ish joyingizni o'zgartirganmisiz, ishsiz qolganmisiz, pensiyaga chiqqanmisiz? Qo'shimcha daromadlaringizni rasmiylashtirganmisiz? Qarzdorlik, soliqlar, kommunal to'lovlar, jarimalar bo'yicha qarzga ega emasmisiz? Agar bu savollarga javoblaringizda ha bo'lsa, siz albatta tegishli ma'lumotnomani olishingiz kerak. Ikkinchi qadam, ma'lumotnoma olish joylarini aniqlang. 1. Oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotnoma, mahalla fuqarolar yig'inidan yoki davlat xizmatlari markazlaridan TXM olishingiz mumkin. Mahalla fuqarolar yig'iniga borganingizda, o'zingiz bilan pasportingizni, nikoh guvohnomangizni, farzandlaringizning tug'ilish guvohnomalarini olib boring. TXM orqali olish qulayroq, chunki u yerda bir necha xizmatni birdaniga olishingiz mumkin. 2. Mulkchilik huquqini tasdiqlovchi ma'lumotnoma, kadastr agentligining tuman, shahar, bo'limlaridan yoki davlat xizmatlari markazlaridan TXM olishingiz mumkin. Sizdan pasportingiz va mulk hujjatlaringiz, kadastr pasporti, oldi-sotdi shartnomasi, hadya shartnomasi va boshqalar talab qilinadi. 3. Daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnoma, soliq organlarining tuman, shahar, inspeksiyasidan yoki davlat xizmatlari markazlaridan TXM olishingiz mumkin. Pensiya oluvchilar pensiya jamg'armasidan olishadi. Sizga pasportingiz kerak bo'ladi. Agar sizda elektron raqamli imzo eri bo'lsa, bu ma'lumotnomani Mi.gov.uz portali orqali ham onlayn olishingiz mumkin. 4. Qarzdorlik yo'qligi to'g'risidagi ma'lumotnoma, soliq organlarining tuman, shahar, inspeksiyasidan yoki davlat xizmatlari markazlaridan TXM olishingiz mumkin. Sizga pasportingiz kerak bo'ladi. Bu ma'lumotnomani ham eri orqali Mi.gov.uz portali orqali onlayn olish imkoniyati mavjud. 3. qadam, kerakli hujjatlarni tayyorlang. Har bir ma'lumotnoma uchun umumiy talab qilinadigan hujjatlar. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat, pasport, karta.
Ariza hamda blankasi bo'ladi yoki Mi.gov.uz orqali onlayn to'ldirasiz. Ayrim hollarda nikoh guvohnomasi, farzandlarning tugilish guvohnomalari, mulk hujjatlari agar mavjud bo'lsa. 4-qadam, ma'lumotnomalarni oling va tekshiring. Ma'lumotnomalarni qo'lga kiritganingizdan so'ng, ulardagi barcha ma'lumotlarning ism, familiya, tugilgan sana, manzil, mulkning to'g'ri ko'rsatilganligi, daromad summalari, qarzdorlik holati, to'g'ri yozilganligini diqqat bilan tekshiring. Agar qandaydir xato yoki nomuvofiqlik topsangiz, darhol o'sha ma'lumotnomani bergan organga murojaat qiling va tuzatishni talab qiling. Bu juda muhim, chunki xato ma'lumotlar asosida keyinchalik muammolarga duch kelishingiz mumkin. Ayniqsa sanalarga e'tibor bering. 10 maygacha olingan, ya'ni dolzarb sanalib bo'lishi kerak. 5-qadam, elektron nusxalarni saqlab qo'ying. Hozirda berilayotgan barcha ma'lumotnomalar elektron shaklda bo'lganligi sababli, ularni kompyuteringizda, smartfoningizda yoki bulutli xotirada, Google Drive, Dropbox saqlab qo'yishni unutmang. Bu kelajakda sizga ularni takroran olish yoki qog'oz nusxasini chop etish zarur bo'lganda juda qulaylik yaratadi. Elektron nusxaning yuridik kuchi qog'oz nusxasidan kam emas. 6-qadam, ishonch hosil qiling. Ma'lumotnomalarni olganingizdan so'ng, ularning elektron tizimga kiritilganligiga ishonch hosil qiling. Odatda DXM xodimlari buni o'zlari amalga oshiradilar, lekin siz bu haqda so'rashingiz va tasdiqlab olishingiz mumkin. Agar sizda eri mavjud bo'lsa, Mi.gov.uz portalidagi shaxsiy kabinetingiz orqali ham ma'lumotlaringizning yangilanganligini tekshirib ko'rishingiz mumkin. Bu 6 oddiy qadam sizni 10 maygacha bo'lgan muhim vazifani muvaffaqiyatli bajarishingizga yordam beradi va kelajakda kutilmagan muammolardan himoya qiladi. Aslo befarq bo'lmang, chunki bu sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz va huquqlaringiz bilan bog'liqdir. Xulosa va yakuniy ogohlantirish. Aziz do'stlar, bugun biz 10 mayga qadar olishingiz shart bo'lgan 4 muhim ma'lumotnoma haqida batafsil gaplashdik. Oila tarkibi, mulkchilik huquqi, daromadlar va qarzdorlik yo'qligi haqidagi ushbu ma'lumotnomalar sizning davlat xizmatlaridan uzluksiz foydalanishingiz, ijtimoiy imtiyozlardan mahrum bo'lmasligingiz va kelajakda ortiqcha bosh og'riqlardan qochishingiz uchun muhimdir. Yangi raqamlashtirish tizimi bizdan yanada mas'uliyatli bo'lishni talab qilmoqda. Shuning uchun bu jarayonga jiddiy yondashing. Unutmang, 10 may muddati bu shunchaki kalendardagi bir sana emas, balki sizning moliyaviy barqarorligingiz va davlat tomonidan kafolatlangan huquqlaringizning davomiy ravishda ta'minlanishi uchun hal qiluvchi chegaradir. Agar siz bu muddatga rioya qilmasangiz, nafaqangiz to'xtatilishi, subsidiyalardan mahrum bo'lishingiz, jarimalarga tortilishingiz yoki davlat dasturlaridan chetda qolishingiz mumkin. Vaziyatni nazoratga oling va bugunoq harakatni boshlang. Videomiz sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Bu ma'lumotlarni o'zingizning yaqinlaringiz, do'stlaringiz va hamkasblaringiz bilan ulashing. Zero bu axborot qanchalik ko'p odamga yetsa, shunchalik ko'p muammolarning oldi olinadi. O'z fikr-mulohazalaringizni, savollaringizni va shaxsiy tajribangizni izohlarda yozib qoldiring. Har bir izohga javob berishga harakat qilaman. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, chunki oldinda sizni yana ko'plab foydali va dolzarb ma'lumotlar kutmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.